Kelmay qoldi. Barcha-barchaga kim do'stlar. Shu Muhammaddan xush kelibsizlar. Bugungi videoda biz survival qilamiz. Ko'p turganlaringdek omadim kelib buzilgan battle oldim. Bilmaysizlar, chunki bu olamda nimaga qochib yuribsiz deganlar shunchaki tezlik, bu tezlik uchun shunday qilyapman. Bo'lmasa buni tez yurmas edim va bunaqa tez harakat qilmas edim. Sizlar ham bilasizlar, men bunaqa tez harakat qilmaganman. Tez chopaman. Qayerda ko'rgansizlar shunaqa tez harakat qilganimni? Sizlar. Давай, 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 ду-ду-ду-ду, давай. Bunaqa tez harakat qilmaganman men. Sizlar uchun qilganmisizlar? Lekin men birinchi marta qilyapman. Ko'tarish creeper. Moblarni o'ldirib, jon saqlash hech ilojsiz. Sizlar o'ylamanglar, yo'q, beti odam yo'q. Men biror marta kimdir bilan o'ynay videogamni ko'rsam, albatta yo'q. Hech kim bilan video olmayman. Voy! Tezroq topishim kerak. Creeper o'ldirdi. Endi joyimni topishim kerak. Tezroq. Bo'lmasam yana boshqa katta survival qilaman. Daryoni ortida borsam ko'rsatadi. Mana shu zombi qishloqqa bekka o'tyapti o'ba. Buncha 2 minut ichida o'tganini qaranglar. 2 minut. Ha. 2 minutda qorong'i tushdi. O'zi Minecraftda 1 soat afga qo'ysanglar, nima uncha o'tib ketadi. Mana shu o'tgan edim. Mana shu joylar, mana shu ko'lda o'tgan. Yo'q. Nima qilaman endi? Bitta videoni o'chirib yoqaman, sizlar hayratda qolasizlar. Ko'ryapsizlarmi? Shuncha payt dedim, dalji 1,5 soat vaqt. 1 soat, 1,5 soat vaqt ketdi. Endi o'lmayman, yana bitta buzildi. Eski buzilgan portalga qaytdichi. Oltin blok to'platib ketdi. Oy, oltin chunki topmadim. Oltin topmadim-da. Shaxtan loot ketdim. Endi qaytadan qishloq topish kerak. Qishloq topmadim. Nollarni esa qaytadan o'zi kreativda nollar. Lekin bularni esa kovlab oldim. Bu qazilmalarni. Mana endi qishloq topish kerak. Qishloq endi qayta bo'larkan. Oho, zombi apokalips bo'lyaptimi bu yerda? Uy, shuncha zombi apokalips bo'lyapti. Hozir bular meni o'ldirsa, lekin shuncha narsalarni topishga to'g'ri keladi. Nima bo'ladi deyapman. 1,5 soat bas. Dalji 3-2 soat ketdi. 3-2 soat ichida shuncha narsaga ega bo'ldi. Yalmog'iz. Tezlik damlamasi bor edi. Unaqa qanaqa damlama. Kreativ o'tdim. Kechasi chunki bular meni o'ldi. Tashladi, keyin o'chirib. Cho'ldan qishloq. Omad. Piramida yonida qishloq bo'lsa, lekin ha, bu piramidani man portlatganman. Men o'ynaganman bu. Mana qishloq. Bu qishloqda man million trillion marta o'lganman, keyin bu yerda portlatgan motasini. Uni esimga keldi. Ha, bu yerda shaxta bor edi. Va bu yerda qum, hozir bu yerda qum bloklari. Bu qishloqda yashamaymiz, chunki bu cho'lli qishloq, polislar kichkina. Undan ko'ra oddiy biyomdan topsam bo'ladi. Oho, mayda to'qqizta, yo'q, to'rtta zombi qishlog'i. Omad. Quduq qaysi tarafga qarab turgan bo'lsa, bosh burchagi o'sha tarafda qishloq bo'ladi. Bosh birinchi burchagini betga ko'rsatyapti. Ketdik. Voy. Bu nima bo'ldi? Eng qizig'i, man bu yerga nima qilib ketganman? Nima bo'lgan bu yerga? Nima bo'lgan? To'rtta buzilgan patta. Noto'g'ri fizika qonunlarga man tupurib ketdi. Va bu menda ancha o'ynamadim va 1 yil, 1,5 yil bo'ldi. Uning ortidan yugurish o'rniga shu to'rtta savolni ber va u qanday qilib o'zi senga tortilishini kuzat. Oxirgi savol o'yinni o'zgartiradi. Ko'pchilik erkaklar Do'stlar, juda ham ketdim, lekin qishloq topib bo'lmayapti. Men bunaqa ketaman. Sizlarga yoqyaptimi? Unda like bosib obuna qilib qo'yinglar. Kanalimga kam like. Yana yangi qishloq cho'lli bo'ladi. Yo'q, to'g'ri yo'llar. Abba, yomon yog'yapti. Shu bilan qishloqqa ular mana endi bironta uyga kirib oldi. Shunga qarasa yetik. Ha, yaxshiman. O'zing qalaysan? Yaxshi, rahmat. Yomg'ir yog'yapti, ko'ryapsanmi? Qishlog'imizda yangiga qo'shyapsan. Ha, yangi qishloq endi. Ha, hozir qishloq endi kimni? Bilmadim. Ну, men qishlog'imizda ikkita lekin. Qanaqasi ikkita? Bitta men 1975-yilda qishlog'imizda. Shuni. Keyin o'sha yilda bizni ikkinchi yana 1970-yilda golemlar ko'p bo'lgan va unaqa emasga keyin bitta uyni ichida bo'lgan, u uyni ichiga bitta uni o'rniga hunarni ko'rsatdigan, lekin u yo'q, ko'rsatmayman. Sen hayronsan-ku degan. Ha, keyin u yo'q, ularni ko'rsatmayman degan. Keyin u o'sha yerda o'sha o'ldirgan. Hozir 2024, 2029 kim bo'lsa o'sha kim bo'lsa bo'ladi qishloqda. Lekin juda ham yomon. Senga rahmat. Hikoyang yoqdi. Xuddi ertakka o'xshaydi. Bizlarda ertak bo'lmagan. To'g'ri? Ha. Bo'pti, ko'rishamiz. Bilasizmi ketyapmiz? Nima? Qayerga? Xohlasangiz. Va birinchi halok bo'ldi, ikkinchisi. Ha. Hozir. Ko'pning yonida qo'yasam. Qo'yasam. Mayli, boshiga xayr bo'lsa, sabr. Biz.